Farzandingizdan sovunchli quchoq loyihasi bugun yana bir otaga quvonch ulashish maqsadida Farg'ona viloyatining Quva tumani Chaman qishlog'iga tashrif buyurdi. Aslida bugun biz Chamandamiz. 54 bahoni qarshi olgan Ixtiyorjon otani shukrona kunlari bilan qutlash uchun farzandlari Barchinoyxon opamiz bugun bizni xonadonga taklif qildilar. Barchinoyxon opamiz bilan birgalikda G'iyosiddin akamiz, Nargizaxon, Iqboljon hamda Obidaxon kelinlari otaga quvonch ulashmoqchi bo'lishdi. Farzandlarga mana shunday mehr bilan e'tibor qaratib, ota-onani hurmat qilishni o'rgatgan inson esa Umidaxon onam bo'lishadi. Bugun bab-baravar ota-ona quvonchdan yig'lashadi yoki quvonchdan faxrlanishadi. Ko'ramiz, video davomida biz nimalar kutyapti ekan. Quvonch ulashishlik menimcha hech nima kelish bo'lmaydigan bir baxt farzand bittasi. Degan o'sha baxtni yetib turgan farzandlarni ko'rish orqasidamiz. Musofirdagi opaga ketgan qo'shni ko'rinadi bora. Yoqmaymiz. Sizda bormi? Qilaveramizmi? Ha, ichkarida sizlar o'zingizlar qilib yersizlar deb o'ylayman. Telefon qilib ko'ramiz. Zo'r bo'ladi. 54 bahorlar, ha? 54 bahorlar, ha? Menda menda. 54 bahorlar, hammasidan ko'proq. Assalomu alaykum. Kelinglar. Mukammal kelsak bo'ladimi? Kelinglar, kelinglar. Qayerga qo'yishingiz? Yo'q, yo'q ekan. Oling, mening qo'limdan tarafdan. Narga bas kelolmas, menga hech bir kuch. Yiqitolmas, yurzilamsa. Otam qo'li
Assalomu alaykum ota. Alaykum assalom. Bugun juda ham baxtiyorman. Baxtiyorligimni sababi ko'zlardan baxt balqib turgan ota bilan onani ko'rishdik, menga nasib qildi. Mehribonlarni ko'rish nasib qildi. Bugun men so'zlarimdan chiqqan har bir so'z, har bir qo'shiqdagi yaxshi tilaklar sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi, sizni yer ko'kka ishonmaydigan mehribonlaringiz. Qiyosiddin akam, Nargizaxon opamiz, Iqboljon ukamiz, keliningiz Obidaxonlarning nomlaridan bugun meni kelishimga sababchi bo'lgan. Ancha fursatlardan biri mana shu fursatni kutgan, sizni doim duo qiluvchi. Bejizga aytmadim, qo'lingiz yelkalarda tursa bo'ldi ekan. Barchinoyxon opamiz bizni xonadonga taklif qilib, davlatim otamni 54 bahorlar bilan qutlash niyat qildim. Ko'pchilik duo qilsin. Otam yuzga kirganlarida mana shunday ko'ngillarni olishlik menga nasib qilsin degan so'zlarni aytib bugun xonadonga taklif qildilar hamda Umidaxon onamni ham ko'ngillarini ko'tarmoqchi bo'ldilar. Umrlari uzoq bo'lsin. Har bir farzand mana shunday ota-onasini ardoqlasin. Negaki har bir ota, har bir ona mana shunday go'zal kunlarga loyiq. Otajon ayni damda eng baxtli ota kim? Eng baxtlisi. Eng baxtli men. Men. Mekeki bollarim hammasi 47 ishlashgan bilan shu yerga kelishadi. Oldimga keladi. Ukalarim bor. Ukalarimga ishonaman. Ko'nglim to'q. Bilasizmi, Barchinoxon opani qanday orzulari, keyin qanday tilaklari borligini? Bitta orzulari bor ekan, juda ham katta. Bitta tilaklari bor ekan, yaratgan egamdan so'raydigan. Nima deb o'ylaysiz orzularini? Qizingizning orzulari nima deb o'ylaysiz? Sizning orzulari endi meni shu hojiga jo'natishdir-da. Tilaklarichi? Tilaklari. Tilaklari. Tinch, omonlikda, yaxshilikda yursam bo'ldi ekan-da. Shu. Qisman topdingiz. Qizingizning bitta orzulari siz bilan birgalikda Kabatullohda duoingizni olishlik ekan. Ha. Bolalik qilib balkim ko'ngillarni ranjitgan joyim bordir. Shular uchun otamdan Kabatullohda uzr so'rab qo'llarini o'pib peshonamga so'rashni Xudodan so'rayman degan so'zlarni aytdilar. Tilaklari bor ekan. Agarda Allohim yana qayta dunyoga kelishlik baxtini opamizga beradigan bo'lsalar, yana qayta sizdek otani farzandi bo'lishligini Allohdan so'rar ekanlar doim. Sizni juda ham yaxshi ko'rar ekanlar. Mana shu so'zni aytib qo'yishimni so'radilar. Yana bir narsa, sizni hech qachon qaramasligingizni xohlar ekanlar.
otam yonimda tursalar bo'ldi. Qo'limdan kelganicha otamning ko'nglini olish uchun harakat qilaman degan so'zlarni aytdilar. Imkoni bormikan qarmaslikni. Shu savol egallar xayolini yana sog'va qilsam edi sizga yoshlikni. Qarimang jon ota, qarimang ota. O'ylasam titraydi bechora yurak. Kunlar o'tgan sayin ko'nglim g'amlaydi. Siz menga keraksiz, hali ko'p kerak. Qarimang jon ota, qarimang ota. Ifori jannatim, yuzi nurimsiz. Qaniydi dunyoda doim bo'lsangiz. Bir chora bersaydi sizga Xudoyim. Qarimang jon ota, qarimang ota. Erta tongdan mehnat qilib tolmagan otam, o'zi yemay bir luqmani ilingan otam, kezi kelsa yirtiq kiyim kiyib bizni butlagan otam, davlatimsiz boyligimsiz sabrli otam, davlatimsiz boyligimsiz sabrli otam. Mana shu so'zlar sizni yaxshi ko'ruvchi barcha farzandlaringizni so'zlari. Mehr bergan inson albatta mehr oladi. Mehrni cheksiz qilib bergansiz ota. Bugun mana qarang. Bir kunlik halol luqmalar ila boqqaningizga qizingiz rahmat aytmoqchi bo'ldilar. Hamma bilan birgalikda mana yaqinlaringiz hammalar sizni qarshingizda turishibdi. Inilaringiz, ayolingiz, farzandlaringiz hammalar shu yerda turishibdi. Eng katta akalari bu yerda. Men eng katta. Eng katta. Ukalaringiz eng kattalar ekan. Ukamning eng kattasi Ashi. Birinchi niyat shuradan eshitmoqchiman. Akamga barcha yurakda tilaklaringiz bor. Bugun shukrona kunlari. Shukrona kunlarida shu akamni gapiraydim. Ha, nima? Shu akam tanjoni sog' bo'lsin. Bola chaqasini orzu havasini ko'rsin. Bizda shu nimasi nima bo'lib qolgan, mazasi bo'lmay qolgan shu oyoqqa turib yurib ketib, shu nevaralarini oldi o'ynab kulib yurishini tilayman. Amin, amin, amin. Hech qachon kam bo'lmasin el yurtdan. İlohim. Aka, niyatlaringiz. Assalomu alaykum hammalaringa. Mana shu bizni Ixtiyorjonni hurmat qilib yig'ilganimizga avvalo Alloh taologa rahmat aytishimiz kerak. Avvalo Xudoni bir nima inoyat ekanda bu. Endi bu pejeni ko'rish kerak. Bir yaxshi yurgan nimamiz shu ukaxonimiz shu nimaga ko'rdilar, mana chidadilar. Xudodan tilandi. Mana oyoqqa turib, Xudo xolasa, yurish arafasida turibdilar. Avvalo Xudodan tilaymiz. Yurib kelsinlar bola chaqalarni orziga omadini bersin, nevaralarini baxt saodatini ko'rsin, safarda yurgan qizlari, kuyovlariga hammalariga omad ber deb tilaveramiz. Avvalo shu Ixtiyorjonga uzoq umr, baxt saodat tilaymiz. Ayoli bilan bola chaqalarni orzu havasi bilan birgalikda ko'rib, umri uzoqlik qilishini Alloh taolodan so'rab qolamiz. Ilohim. Ha, bugun imkon bo'lsa hammadan niyat eshitay. Nega? Baribir bittamiz Allohga aytganimiz bor. Baribir bittamiz Allohga aytganimiz bor. Aka, niyatlaringiz. Xush kelibsizlar xonadonimizga. Niyatlaringiz. Agar sog'-salomat bo'lsa, undan vaqtingiz sog' bo'lsa, bizga ash katta baxt. Obinazni hurmat qilib, bollar salomat, salomat yursa bizga ash baxt. Uringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Ana endi otamni farzandlaridan niyat eshitaman. Farzandlaringiz qayerda? Siz, yana kim bor? Ha, yo'qdami? Musofirlarga qo'ng'iroq qila olamiz, ha? Nima qo'ng'iroq qilib berasiz? Siz oldin niyat bildiring. Sog' bo'lib ketish niyat qilaman. Sizni yaxshi ko'raman, bitta ayting. Yaxshi ko'raman sizni. Yuzga kirganingizda qancha so'zlar aytsin. Bugun quvonch, bugun otamiz quvonchdalar. Quvonchdalar. Ona niyatlaringiz. Assalomu alaykum mehmonlar. Hammalar xodimlar xush kelibsizlar. Bo'jin tanjon sog' bo'lsin. Umrlar uzoq bo'lsin. Umrlar uzoq bo'lsin. Bugungi mana shu hozirgi lahzalardagi fursatni menimcha tog'am hech nimaga alishmaydi. Negaki kutilmaganda baribir boshqacha bu e'tibor bo'lyapti. Kutmadim. Bunchalik bo'lishini kutmagandingiz. Kutmagandim. Umringizdan baraka toping. Yana niyat eshitamiz, mana opalarim turishibdi hammalar. Oya, aya, niyatlaringiz. Keling, oya, keling. Keling, aya. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar. Mana bugun akamiz tug'ilgan kuni ekan, shu fursatdan foydalanib, akamga uzoq umr, sog'-salomat, ilohim hojilarga, umralarga borishini nasib aylasin. Sog' bo'lsin. İlohim.
Mana hozir musofirlarga telefon qilib berishlarini so'rayapman. Bitta so'z eshitmoqchiman. Telefon qilyaptilar. Agar bog'lana olsak, hozir gap eshitamiz. Bering nima gidok yozib olaman, maylimi? Bo'ldi, o'g'il. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Alo. Charchamayapsizlar? Yaqroq olib keling. Assalomu alaykum. Mashla, mana singlimiz bugun taklif qilgan singlimiz. Dadajoningizga niyatlaringiz ana endi. Assalomu alaykum, dada. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Tug'ilgan kuningiz bilan. Rahmat, rahmat. Tanjoni sog' bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin, ilohim. Baxtimizga doim sog' bo'ling. Aytganing bo'lsin, qizim. O'zingiz yaxshi, salomat ishlab vatanimizga, xonadonimizga qaytib kelishingizni nasib qilsin, ilohim. Rahmat, rahmat, ilohim. Yana shu vaqtlarga o'ynab kulib yurganingiz ko'raylik dedi. Aytganing bo'ladi, qizim. Bo'pti. Xo'p. Sizni yaxshi ko'raman deb bitta ayting. Dadaman sizni yaxshi ko'raman, doim yaxshi ko'rganman. Yana kim bor yoningizda? Niyat bildiradigan ular. Qizim bor. Qani chaqiring. Assalomu alaykum bobo. Alaykum assalom. Shukronaxon qizim. A, rahmat, rahmat qizim, rahmat. Katta tinchmisiz, sog'misiz? Ha. Rahmat, rahmat. Rahmat qizim, rahmat. Sizni yaxshi ko'raman, bitta ayting Shukronaxon. Qolib ketdim bobo. Aytgansiz, ketsin. Sizni yaxshi ko'raman deyapti. Mana shu qizlarni kelinchak bo'lganliklarida duo qiling o'zingiz. Ko'chalarda, eshiklarda turib, umrlari uzoq bo'lsin. Yana kim niyat bildiradi? Kimga telefon qilyapsizlar? Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Otamizni eng katta o'g'illari. Assalomu alaykum. G'iyosiddin akamiz. Aka, tilaklaringiz adizlarga. Yaxshimisan? Assalomu alaykum, dada, tushimsiz, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat o'g'lim, tushimsiz o'zing. Ishlar bilan charchamay. Ha, o'zingiz yaxshimisiz, o'g'lingiz? Ha, tug'ilgan kuningiz bilan. Rahmat, rahmat o'g'lim, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimi? Yemisan, o'zingiz yaxshimisiz dada? Yaxshi, yaxshi, zo'rman men, o'g'lim. Sizni yaxshi ko'raman deb bitta ayting. Ha, dadam yaxshi ko'raman. Mana so'zni eshitish uchun men qo'ng'iroq qilib beringlar deb so'radim. Dadam yaxshi ko'raman. Hozir amakim ancha yoshardilar. Ancha yoshardilar amakim. Umringiz uzoq bo'lsin. Yana kim bor? Ana tog'ilarimiz. Sozini bojini. Kim gapiradi yana? Gapiramizmi kichkintoy? Qani, qani, qani? Здравствуй. Здравствуй. Ладно, да, да, да. Поздравляю, я тебя люблю, дедушка. О. Манто, я тоже люблю. Скажи, чтобы они тоже сказали. Да. О, молодец. Эй, яша. Мане. Ким була? Аша, кичкина. Исмлари нима булани? Отамнинг 3-чи фарзандлари, Иқболжон аки. А, кўринчисин бу? Ўғил болалар 3-чисида энди. Ўғил болалар 3-чисида. Ака, ниятларингиз? Яна бўлса керак эди, билмадим. Qalaysan? Qalaysan? Assalomu alaykum, sizdan. Alaykum assalom. Bobek, nimasiz? Tuzimisan? Yaxshi, qalaysan? Yaxshi. Mana qalaysizlar. Tug'ilgan kunlarni o'tkazyapmiz. Akalar kelib qoldi kutilmaganda. Shunaqa bo'ladi, o'zi. Mashina qilib so'ng arab tarafiga bo'ldi.
Mana qilyapmiz, o'tkazyapmiz. Sizni yaxshi ko'raman deb bitta ayting aka. Janobni yaxshi ko'raman. Yaxshimizga sog' bo'ling. Niyatingizga duo qilibdimi? Ha. To'g'ri, to'g'ri. Ha, albatta. Kenja to'lada, kenja to'g'risi boshqacha bo'ladi. Ota bitta duo qiling, mana farzandlaringizni. Musofirlar bitta duo qiling. Amin. Tanajonlar hammasini sog' bo'lsin. O'z yurtiga, vatanimizga, xonadonlarimizga kelib kelishini nasib qilsin avvalom bor. Ishlari besh bo'lsin, hammasini tanajoni sog' bo'lsin, umriga umr, rizqiga rizq bersin. Nargiza qizim ham tan joni sog' bo'lsin, kelinlarim ham tan joni sog' bo'lsin, umriga umr, rizqiga rizq bersin. Hammamiz ukalarim ham tan joni sog' bo'lsin, uylari tinch bo'lsin, uylari hammasini. Kuyovlarim ham tan joni sog' bo'lsin. Qayerda ishlasa, ishlashi vatanimizga kelishlikni nasib aylasin. Amin, amin. Gürgizdin, yedirdin, içirdin, hamd-ı sanalar bolsun. Allah Allah. Be. Tuzalı gittin İlahi'm. Ayt gelsin bolsun. İlahi'm. İyi yaparız zaten. Oy. Neden İlahi'm bırak ekürlerdi ki öpünü göreyim. Baktığımda sağ olayım. Ayağım bilen billah kocaktan kocana bulup nevara çevirilen tuylarda tuğunlarda oturup dinlensin. Tez rağlık şifa beri bürüp katarımızga kaydı. İlahi'm. İlahi'm. Allah'ın sağ olsun. Bu kirlerde bu rahmet. Yoyayım. Allah'ın kamuallı olsun, renk görüşmesin, katolaya değiştirmesin, burcan vegan yapamazsın. Allah'ın çiçeği kamuallı olsun, kusen çiçeği olsun. Dördün altına, Fidüniye, Hasan, Ayaksızsa kirsel olalım mı? Yani bir topu su katilerin olan kardeşim. Assalamu aleyküm. Yaşasın. Zor bulaydı zamanlarda sana kurdum inanlarda ey kuvvet amanlarda bir mihriban anam var mı? Anam var mı? Yüklerimde gözler tıkken her gün bana I'm
Yeah.